Ey, ash kredit to'layman deb o'zim o'tib ketib qolmasam bo'ldi. Pensiyam chiqsa olishasan. Haddi telefon qilishaverma. Jonga tegdi kreditim. Bobo, Olimjon aka bitta qiz bilan o'tiribdi. Bitta bolasi, ma'qul sen. Olimjon aka bilan o'tirgan Oxunjon o'rtog'imni qizi shekilli. Oxunjonga telefon qilib adovni beraman. Alo, Oxunjon. E, o'sira qo'ng'iz qayerda yuribsan? E, qizingni yig'ishtirib olsang bo'lmaydimi? O'g'lim Olimjonning boshini aylantirib yuribdi. E, mana o'zimiz Andijondagi XBKni oldida Golden Ice'da o'tirishdi hayvonlar. Tezki. Men ismlar ichra. Keldingmi? E, qora qo'ng'iz, qizingni yig'ishtirib ol. Men sen bilan xudo bo'lmayman. O, qara o'tirishlarini. Meni g'ulam traktor deb qo'yibdi hayvon. E, o'zingni bosi, o'zingni o'lingni bil. Onangni ham yurib. Qizingni sharmandasini chiqaraman hayvon. Ey, ko'kparar, tar oningda. O'rtog'imni qizi bilan o'tiribsan bu yerda. Hozir tushuntirib beraman, dada. Onangni ham yur, men bilan burib o'ldirib qo'yaymi? Ey hayvon, Golden Ice мороженое si, mojitosi, kokteyl zo'rligini bilaman. Seni pismiqligini bilmadim hayvon. Ya onangni ham yurdi bolasi. Dada, biz bir-birimizni sevamiz. Men bu uchun jonimni beraman. Voy davenim oshib ketdi, voy davenim oshib ketdi. Ey hayvon, tupurdim sevgingga. Ana qizni senga olib bermayman. Olib bermas ekan. Ey qizim, mishriqingni oqizma menga. Meni g'ulom berahm deb qo'yibdi. Foydasi yo'q. Ey to'xta sen qizim. Nima sen o'g'limga mana qilib мороженое bermasdan o'yin qilyapsan. Bir yer undan ko'ra og'ziga tiqib qo'y, mana qilib bulab qo'yaver. Nima unaqa qilyapsan? Og'injon qizingni olib kelib o'ldirib qo'yaman, to'y aytma. Sto volando sopra ad un Mercedes.